Biror bir insonning o'ziga xos ijod yo'li haqida gapirganda, albatta hammadan ajralib turuvchi jihati birinchi bo'lib tilga olinadi. Omon Abdurazzoqov. Bu san'atkorni eslaganimizda albatta navqiron ovoz va talabchan ustoz deya so'z boshlashga o'rganib qolganmiz. Chindan ham O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, Qoraqalpog'iston Respublikasi san'at arbobi, professor Omon Abdurazzoqov kadr ortidan dadil, dardli va jo'shqin ovoz bilan minglab qalblarga kirib borgan. Sizni qasrimizda mamnuniyat ila qutlashimizga ijozat etgaysiz. Biz ko'nglingizni taskin topishini va iltifot ko'rsatib, dasturxonimizga marhamat qilishingizni o'tinib so'raymiz. Omon aka deganda men aytishim mumkinki, agar institutni bitirganimizga mana bu yil 44 yil bo'ldi. 44 yilda men nimaga erishgan bo'lsam, mana shularni hammasini men ustozi xizmatlari deb bilaman, hamda mana shu nimaga erishgan bo'lsam, shularni hammasini men jonim dilim bilan ustozga bag'ishlagan bo'lardim. Chunki ustoz o'sha biz o'qigan kursda 70-yil yili qabul qilinib, 74-yil yili bitirgan kursda bizni shu kursimiz uchun juda katta mehnat qilganlar. Va eng e'tiborli tomoni shundaki, bu kurs Omon Abdurazzoqovni birinchi mustaqil kurslari edi, kurs rahbari sifatida. Omon aka endi juda salobatli inson edilar. Endi bilmadim, ehtimol muallim ustoz bo'lganlari uchun shunaqadir, jiddiy tutardilar o'zlarini, oldilarida hadiksirab, endi yosh bo'lganmiz, haddimiz sig'masdi, juda hurmat bilan anaqa munosabatda bo'lganman. Afsus, juda ko'p ishlash nasib qilmadi. Omon akam mana shu Shahantovur tumanida tug'ilib katta bo'lganlar. Shu Shahantovur tumanidagi 123 maktab, mana shu teatr oldida maktab bo'lgan, hozir buzilib katta yo'l tushgan. Shu yerda sinfdoshlari ham To'lqin Tojiyev bilan ikkalasi maktab bitirib, ikkalasi teatralnistga kirishgan. Shu teatralnistni bitirib, ikkalasi san'atkor bo'lishgan. Maktabda ham yaxshi o'qiganlar, maktabdan keyin shu Shahantovurda O'zbek film kinostudiyasi bo'lardi. Shunda dublyajga taklif qilingan yoshlar, yoshlik paytlarida Navoiy ko'chasida tramvaylar to'xtagandan keyin kinostudiyada ovoz berish boshlanardi. Soat 1-2 kechasi shu birinchi tramvaylar yurishimdan to'xtardi. Chunki pavilyon maxsus pavilyonlar bo'lmagan. Undan keyin Chilonzorda maxsus pavilyonlar bo'lgan dublyaj uchun. A bu yerda o'sha bizani ham yoshligimizda olib chiqishardi, o'sha yosh bolalarni ovoz berishga dublyajda. Shu dublyajni o'sha yerdan boshlaganlar. Omon akam o'zlari o'qituvchi edilar. San'at oliy dargohida institut dars berardilar-yu, lekin shu bilan birga ijodkor sifatida ularni ochilmagan qirlari ancha edi. Ayniqsa mana shu dublyaj borasida bunga men juda ko'p bor amin bo'lganman. Omon akam birinchidan nima desam ekan, juda nozik tap, juda injiq inson edilar, chunki ijodkor o'ziga xos tomonligi ham shunday va uncha-munchaga bergan matningizni ham o'qimasdilar, chunki mana shu joylari, mana shu so'zlari man tilimga yotmayapti, shuni gapirishda qiynalyapman, keyin shunga hamohang so'zlar, ma'nosi yo'qolmaydigan hamohang so'zlarga bir sinonim so'zlar, o'xshash so'zlar qidiraylik, izlaylik deb juda ko'p bahslashardilar. Hech esimdan chiqmaydi, 1996 yil birinchi kursga kirganman. Omon Abdurazzoqovni kursiga kirding deyishdi, o'h deb birinchi o'rinda kirganman. Shuni kirib kelsam, 2-sentyabrda shu peshonamga musht yeganda menga, siz qayerdan keldingiz akasi dedi. Farg'onadan keldim, sen qayerdan kirib qoldingiz dedi.
tushunmadim domla, men imtihondan kirdim desam, yo'q dedi. Men sizni bo'yingiz pastligi uchun, jag'ingiz yaxshi ishlamaganligi uchun ijodiydan past ball qo'yganman sizga. Xullas, kalom o'qishlar boshlanib ketdi. Men bilan dars boshlandi, men bilan tugardi. Siz qatdan kelib qoldingizlarda, yig'lardim qishloqdan Marlondan yangi kelgan bola. Juda ham qiyin bo'lgan. 3-4 oy shu kasal bo'lib qolganman, lekin haliga kurash kuchli bo'lgan. Har kuni men 5 km chopardim. Bo'yim o'sib ketdi. Sahna nuqidan ishlab, jag'lar ham ochilib ketdi. Birinchi semestr tugatyapmiz. Tugatib bo'ldik. Endi Omon akani men haliga so'kishini eshitmay deb haliga hamma ishlarda band edim-da men. Shuni chiqdik. Muhokama bo'lyapti o'zimiz domla bilan talabalar o'rtasida. Domla mart odamdi-da, lekin nimasi qoyil qolardik. Dom bolalar dedi, men dedi, mana shu yelkamga shuni qo'llarini qo'ydi, tepamda turibdilar. Mana shu boladan uzr so'rayman dedi. Bolam dedi, men seni nohaq kamsitgan ekanman. Barakalla, sen o'zingni mehnating bilan kirgan ekansan institutga deb gapirganda, endi shunday yosh qo'yilib kelyapti. Boshqa hozir gapiryapman, menga boshqacha tuyulyapti hozir. Imtihon men uchun hamisha bayram, professor. Qahramonimiz 1936-yil 3-martda Toshkentning Degrez mahallasida tug'ilib voyaga yetdi. 2-jahon urushining soyasi ularning oilasiga ham yaxshigina tushgandi. Urush sabab otasidan erta ayrilgan Omon Abdurazzoqov ro'zg'or tashvishlarida onasiga yordam berishga harakat qilardi. Mashhur aktyor Bori Haydarov qahramonimizga qarindosh bo'lgan. 1947-yili Bori Haydarov bo'lajak san'atkorni dublyajga yetaklab keladi. 1950-yilda Omon Abdurazzoqov yosh tomoshabinlar teatrida aktyor bo'lib ishlay boshlaydi. Uning sahnadagi ijrosini ko'rgan ustoz teatr va rasmchilik institutida tahsil olishni maslahat beradi. 1962-1965-yillarda Moskva teatr san'at institutida aspiranturada o'qiydi. Omon Abdurazzoqovning faoliyati pedagogika bilan bog'lanadi va 1965-yildan to umrining so'ngiga qadar o'zi o'qigan hozirgi O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat institutida aktyorlik mahoratidan dars beradi. Omon Abdurazzoqovni yuzlab shogirdlari qatorida men ham bir shogirdlardan biri ekanligimdan faxrlanib eslayman. Juda ham katta bir mehr bilan eslayman. Domlamdan ko'p yaxshilik ko'rganman. Juda ko'p yaxshilik ko'rganman. 1991-yili shu ustozimiz Omon Abdurazzoqovni kurslariga musiqali drama bo'limiga o'qishga kirdimda. Men shu musiqa bilim yurtini vokal bo'limini tugatib kelganligim sababli shu kursdagi haligi qo'shig'i bor, ashlasi bor rollarni ko'proq yoshim kattaroq bo'lgani uchun ozgina bolalarga nisbatan o'qiganligim uchun menga topshira boshladilar. Keyin ikkinchi kursi birinchi yarmida musiqali dramalardan parchalarga murojaat qiladi kurs. Shuni musiqali dramalardan parchalar topshirdik qishki imtihonga. Imtihonni topshirdik. Imtihon tugadi. Bu sahnaning orqasida mana kulis deymiz, o'sha pardaning orqasida endi men kiyimlarimni sahnada ishlatgan kiyimlarimni alishtirib o'zimni kiyimlarimni kiyib olishim uchun o'tdim. Kursdoshlarim hammasi yotoqxonaga chiqib ketdi kiyimlarimni alishtirgan. Shunda bitta voqea bo'ldi. Butun domlalar, ulug' domlalar aytdilarki, bolalar chiqib ketdimi, hech kim qolmadimi deydi. Men borman demadim men shu yerda. Qiziquvchanlik bilan jim bo'ldimda qanday nima gaplar bo'lar ekan, hozir muhokama bo'ladi. Albatta men yerda bosh rollarni ijro qildim. O'zim haqimda ham eshitgim keldi-da, haligi parda orqasida kiyinib turgan odam jimgina o'tirib oldim sekin. Shunda domlalar gap boshlashdiki, "Omon aka, siz juda ko'p yaxshi-yaxshi drama kurslarini chiqargansiz. Bu kursimda qarasak, musiqali drama kursi emas ekan-ku. Shuni siz nima deysiz? Drama kursiga aylantirsak da bir chiroyli drama kursi qilib chiqarsangiz, chunki
ovozlar yo'q-ku kursda, musiqal dramaga talabga javob beradigan ovozlar yo'q, deyishdi. Shunda domlam bitta gap aytdilar-da. E'tibor bergan bo'lsanglar dedilar, kursda bitta bola bor dedilar. Eshitib o'tiribman. Shu bola uchun mash kursda men musiqali drama qilib chiqaraman dedilar. Mashni yig'ladim ko'targan joyimda. Aytdilarki, shu bola uchun dedilar, musiqali drama qilib chiqaraman, menga ruxsat beringlar dedilar. Shu bilan uni hech qachon menga aytmadilar shu gapni menga domlam. Umrlarini oxirigacha aytmadilar. Omon akam bir odatlari bor edi, talabalar bilan xuddi ulfatdek, do'stdek tutardilar o'zlarini. Lekin uni ham bir vaqti bor edi. Men endi Qo'qonlik bo'lganim uchun bir kun hazillashib shu Qo'qondan bir yaxshi devzira guruch olib kelsangiz, bir bolalar bilan yig'ilib osh qilsak dedilar. Xo'p deb keyin yaxshi devzira guruch olib keldim-da, biz Ishchilar shaharchasida yigitlar bilan ijarada turardik, o'sha yerda yaxshi men o'zim osh qildim, osh yeb o'sha kuni domla biz bilan birga qoldilar. Ertalab keyin hali qolgan oshi isitib, nonushta qildirib, shu ular chiqib ketgandan keyin ozgina uyni yig'ishtirib, orqama-orqa chiqdim-da, shu birinchi darsimiz aktyorlik mahorati edi. Men ozgina domladan kechikib shu darsga kirdim-da. Endi imonim komil, domla ko'rdilar, men endi uyda ozgina uyi yig'ishtiraman deb qoldim deb eshikni bemalol ochib, mumkinmi omon aka desam, eshikni narigi tomondan yopib qo'ying dedilar. Tushunmadim. Omon aka tushunmadim desam, eshikni narigi tomondan yoping tashqariga chiqib dedilar. Shu bilan tashqariga chiqdim deb hayron bo'ldim. Kecha birga osh yegan bo'lsak, ertalab turib birga nonushta qilgan bo'lsak, nimaga omon aka menga bunaqa dedilar. Keyin dars tamom bo'lgandan keyin birga tushlikka ketayotib, keyin omon aka aytdilarki, Muhammad abi, служба служба и дружба дружба. U siz bilan birga osh yeganimiz yo ertalab nonushta qilganimiz bu kechki qolish kerak degani emas. Shuning uchun vaqtida kelish kerak darsga dedilar. Bu ham menga bir umrlik dars bo'lib qoldi. Undan keyin domlani eng katta talablari bu temir intizomidir. Sportni ham yaxshi ko'radilar, futbol ayniqsa futbol ko'rganlarida endi tomoshabin sifatida ko'rib o'tirsangiz, koptok ekran ramkasidan chiqib ketsa, shu qidirib ana qara shunaqa qilardilar, shu berilib ko'rardilar har bir narsani. Keyin kitobni endi xabaringlar bor, tarjima ham kitobdan tarjima qilganlar, dramaturglar ko'p, dramaturglarni rus tilidan o'zbekcha tiliga tarjima qilganlar. Shu Stanislavskiyni ko'p ijodlarini ham tarjima qilganlar. O'shani o'tirib, endi hozir kompyuterlar bor-ku, hozircha yengil. U paytda mashinkada o'tirib tarjima qilib, o'shani o'zlari redaktirovat qilib yozib o'tirardilar. Bo'sh vaqtlarida shundan shug'ullanardilar ko'pincha. Hamma uni suv bosdi. Faqat ikkovimiz shu ikki qiz qutulib qoldik xolos. Boshqalar cho'kib ketishdi. Avvaliga qizlar biz bilan tanishishni istashmadi. Hatto yuzlarini teskari burib olishdi. Lekin keyin bizni yaxshiligini tushunib qolishdi. Ayniqsa meni, ya'ni Jenya degan yigitni. Qarang, kulishyapti. Ayniqsa Nadya, u o'zini juda hasipo qilib ko'rsatmoqchi, lekin aslida esa u shu bizdan keyingi kelgan kursga men ikkinchi domla bo'lib, domlam yonlarida dars beryapmiz. Roza kunlari edi. Institut hovlisida tandirda issiq non yopadi. Shu og'zochar iftorlikka yaqin payti bitta talabaga men aytdimki, iftorlikka yaqin nima bo'lib ketadi, navbat talash bo'lib ketadi, yo bo'lmasam haligi non qolmay qolishi mumkin dedim-da, uka ikkita non olib chiqib qo'ying dedim iftorlikka deb. Shunda pulimni uzatsam, haligi talaba, yo o'zimda pul bor dedi-da chiqib ketdi-da, pulni olmadi. Biz dars o'tishda davom etdik domla bilan. Keyin iftorlik payti bo'ldi, og'zochar payti bo'ldi, og'zimizni ochib yana non bilan choy bilan darsni o'tishda davom etyapmiz. Haligi nondan yeb-yeb, qisir-qisir qilib issiq nonni yeb-yeb darsni o'tyapman. Domla qarab qoldilar menga. Keyin bu paytda o'yladimki, betartiblik bo'lib ketdi shekilli, domladan o'tib hadib o'zim, "Ha, domlasam, yo'q, ishlayvering, men sizga havosim kelib qarab o'tiribman" dedilar. Ishladik, keyin dars tugadi, ketyapmiz. Shunda bitta gap aytdilar menga. "Dilmurod" dedilar, "Ha, desam, men bir narsaga hech ham aqlim yetmayapti. Nima?" desam,
anu bola ikkita non olib chiqdi dedilar. Xo'p dedim. Sen mazza qilib qirsillatib yeding dedilar. Xo'p dedim. Men ham senga havosim kelib yemoqchi bo'layapman dedilar. Lekin u talaba ochku o'zi degan fikr miyamga kelib, shu nonni chaynasam ham tamomini o'tmadi ya dedilar. Qarang-da. Keyin men ham uyalib ketdim. Ha, domla pulni bersam omadi ko'rsam, yo'q, gap pulida emas dedilar. Qanaqa qilib tamomini o'tmadi ekan shu deb aytdilar-da. Qornim och, rosa yemoqchi bo'ldim, miyamga bir narsa, u bola o'zi ochku, o'zi ham ochku degan narsa miyamga aylanib kelaverdi dedilar-da. Shunaqa inson edilar-da. Hayotda og'ir kunlarni ham ko'rganlar-da. U paytlar endi ko'plar hozir bilmaydi. Ya og'ir kunlar ham bo'lgan, shu shahan tovurda katta bo'lgan, keyin zilziladan keyin bu yoqdan hamma ko'chib ketgan. O'sha zilzilada ham boshqa xonadonlar buzilganda kelib yordamlashib, oilani buzib, hali uskanalarni ko'chirishda yordam berardilar. Moskvada o'qishlarida bo'lganda ham kerakli kitob deysizmi? Endi kitob muammo bo'lgan u paytda ham kitob topish. Shu Moskvadan kerakli kitoblarni olib kelib berardilar o'qishdan, aspiranturada o'qiganlarda. Nomuna bo'lganlar-da bizga. Har tomonlama nomuna bo'lganlar. Dublyaj nihoyatda nozik san'at. O'zga bir qahramonni qalbini zabt etib, undan o'zlikni topish hammaga ham emas. Omon Abdurazoqov dublyajda nihoyatda talabchan va injiq aktyorga aylanardi. U har qanday rolga ham ovoz berib ketavermasdi. Bu inson uchun san'atda hammasi mukammal bo'lishi kerak degan. Qahramonimiz uchun katta kichik epizodlar bo'lmagan. Berilgan rol qanday hajmda bo'lmasin, hammasiga alohida tayyorgarlik bilan yondashgan. Doim xursand bo'lib kelardilar dublyajga. Keyin men bir narsaga hayron qolaman, doim Omon aka kinoda rol deyarli o'ynamaganlar. Lekin mikrofonni oldida juda haligi tabiiy ijro qilardilar-da. Masalan, ko'p dublyaj aktyorlarida hatto eng mahoratlilarida ham bir qanaqadir uslub seziladi. Qanaqadir shablonga o'xshagan, shtampga o'xshagan so'zlarni talaffuz qilishda yoki bir ba'zi bir holatlarni berishda bir qanaqadir umumiy qabul qilingan shunaqa shablonlar bordi. Hammasi to'g'ri bo'lsa ham, lekin xuddi hayotdagidek emas. Bor shunaqa. Sezsa bo'ladi buni aktyorlarning ijrosini. Omon akada shu tabiiylik bor edi. Tabiiylik bor edi. Keyin haligi fikrim hozir chetga ketib qoldi. Menimcha shu mikrofon oldida berardilar. O'sha ichlarida to'lib yotgan hamma ambitsiyalarni talantli inson edilar ular. Nimaga masalan tajribasiz, nimaga masalan sahna ko'rmasdan, kino oldida o'ynamasdan turib qanaqa qilib shu holatlarni mikrofon oldida ijro qilib berish mumkin? Ha? Demak, o'sha ichida to'lib yotibdi shu narsa. Shu dedi ularni asosiy minbarlari. Shu yerda to'kib solardilar hammasini. Marhamat. Bo'lma bola tag'in. Kim? O'qiylik-chi. Uchinchi kuruvchilar ko'chasi 25-25 uy 12-chi kvartira. Xo'sh. Shoshmay, hech narsaga tushunmayman. Bir kun chaqirib qoldilar telefonda. Ko'pincha uyimiz yaqin bo'lgani uchun Dilmurod keldi qolardilar, biroq mulohazali bo'lsa. Borsam, Shohrapa bilan ayollar bilan bir narsani talashib turibdilar. Bilsam, birlari Misrga ketish kerak. Domla Hindistonga ketish kerak dublyaj bo'yicha. Orada haligi pulni bo'lib olishlari kerak ekanda, qanchasi Shohrapa olib ketish kerak, qanchasi Domla. Qarasam pul 110 dollar. Menga Domla aytadilar, Shohrapaga aytgansan dedilar. Mana 100 dollarni men olib ketay, Hindistondan ulbul narsalar biror narsa ko'zimga yoqsa olib kelaman. Shohrapa aytadilar, siz ayting dedilar. 100ni men olay, 10ni Domla olsinlar. Ha nega? Men Domlangizga bitta zo'r plash olmoqchiman. Keyin Domla dedim, haqiqatan ham ayol kishi yaxshi tushunadilar, Shohrapam. Shu bitta plashni yaxshi tufli olib kelarlar sizga, shu 100ni Shohrapam ola qolsinlar, olsam.
سلام من یانم آمدی نگه ده بر جهان لر چکلم بابت آلا خانی ما سام دل ده اون دلار دام لگی خالد 100 دلار شهر پی خالد شهر پی 100 دلار آگان لگی خورسام مکتوب اما نبود رحمانش زنشی دو تاک اما نبود رحمانش تاک دور سه دام لگی جهان لر چکتورد یه من یه خرای خالیز گی 100 دلار پول چپال من گور چلم من گذبی چه برای دید دیکتر لیکه تن لودن اوتوب خواهد آب کردم شو بزگه جونتی لردیم خواهد آب کسم Ondan ki, Lola qızamını Xocayev aytdılar ki, mənə aktor nömədən, sahnə nutqıdan, mən bilən birgə dərz verəsən, dedilər. Amanəkə ki, xursan bolub aytdım, mən dedim, diktor bolub qalıyabmə, həm Lola pan bilən birgə sahnə nutqıdan dərz verədikən boldum institutda, desəm. Amanəkə aytdılar ki, əgər oxuduşu bolub qalışı izkərək boyanda institutda, mən özüm sizi aktorlik maharatıdan apqagən bolərdim. Lekin siz o'qituvchi bo'lishingiz kerak emas, siz diktor bo'lishingiz kerak emas, siz teatrga borishingiz kerak, siz aktyorsiz, sizga xudo hamma narsani bergan, men sizni aktyor bo'lasiz deb o'qitganman. Agar diktor bo'laman desangiz, yo o'qituvchi bo'laman desangiz, men sizdan bir umr rozi bo'lmayman dedilar. Qarasam endi domla jiddiy gapiryaptilar. Shunaqa qilib diktorlikka ham bormaydigan bo'ldim, o'qituvchi ham bo'lmaydigan bo'ldim deb biz 10 kishi keyin Surxondaryo teatriga ishga ketganmiz va o'sha yerda 12 yil ishlab 86 yili bu yoqqa qaytib keldik. Omon ekan bizni har birimizni taqdirimizga befarq emasdilar. Bir 2 yilmi 3 yilmi ishlagandan keyin domla dedim sizga bir gap. Shu teatrda rollarim ko'payib ketdi. Menga ruxsat bersangiz, men ulgurmayapman sizni haligi darsingizga kech qolib, bir kelib bir kelolmay qolishlikni o'zimga haligi qabul qilolmayapman. Men muntazam kelolmayman endi shekilli, chunki rollarim ko'payib ketdi, u bo'lsam xafa bo'ldilar-da. Bitta gap esingizdan qolsin dedilar. Birinchidan san dedilar, domla sifatsan dedilar. Shu gaplarni nima degani domla sifat bilmasam, domla sifatsan dedilar. Ikkinchidan dedilar, to'g'ri, san teatrda rollaring ko'p bo'ladi. Lekin shogirdlaring bo'lmasligi mumkin. Bu yerda ishlasang, shogirdlaring bo'ladi. Ular seni sandan keyin umrini oxirigacha yasab beradi degan gapni aytdilar-da. Lekin men o'shanda bolalik qilib teatr tanlab ketdim. Shunda o'sha kursdagi bir ikkita talabalar menga aytishdiki, ko'rib, domla juda qattiq xafa bo'ldilar sizdan. Hozir jahllari chiqqan paytda iloji boricha ko'zlariga ko'rinmay turar ekansiz dedilar. Deyishdi. Shu bilan men haqiqatan ham domladan qochib yurdim, ko'rinmay yurdim-da. 2001-yili O'zbekiston teatrlari aro o'sha konkursda yilning eng umidli aktyori degan nominatsiya bo'yicha g'olib topildimda O'lding aziz bo'lding spektaklidagi rolim uchun. Shuni taqdimoti bo'lyapti. Taqdimoti bo'lyapti. Nomimni, familiyamni aytgandan keyin sahnaga yugurib chiqdimda shunday zalga qarasam domla o'tirgan ekanlar-da odamlar orasida. Domla o'tirgan ekan keyin men aytdim, bu dedim meni domlamni ustozimni xizmatlari asosan bu deb gapirdimda haligi mukofotni qabul qilib oldimda shunday yo'lakka chiqsam domla oynaga suyanib turgan ekanlar. Ungacha ancha ko'rishmaganmiz, bir yilmi bilmay ikki yilmi gaplashmaganmiz qo'pol qilib aytganda men ketib qolganligim tufayli. Keyin domla mollariga haligi sovg'ani ko'tarib bordimda. Domla dedim, mana shu sizni mehnatlaringizni evaziga berilgan narsa, shuni sizga bermoqchi edim desam qo'llari orqada shunday turibdi-da chiqdi ko'zlariga yosh turdi. Dedilar, bunday qildi bo'ldi. Ana shunda biz qaytadan yarashdik domla bilan. Domla jiddiyroq mavzuda suhbatlashmoqchi bo'lsa, darrov masofani qo'yib olardi, sizlashga o'tib olardi. Bilardik jiddiy mavzu ketayotgan bo'lardi. Akasi dedi, nima ish qilasiz endi dedi. Muqimiy teatriga ovozim to'g'ri kelmaydi dedim domla. Shuning uchun Abroxidiyatovga boraman dedim. Yaxshi ko'raman dedim. Siz ishlagansiz yerda. Va Juma dillakalarni, Farhod akalarni yaxshi ko'rardim. Sen yo'q dedi, siz dedi. Masda qolasiz meni yonimdan. Domla juda haliga shogirdlarini taqdiriga befarq emasdilar. Qaysi joyida qo'yilsa, o'sha bola yurib ketadi deb. Men o'zimni, ota-onam shu o'qituvchiligi bo'lgani uchun mani qonimda pedagoglik bor ekan. Shu tomonga qarab domla menga tavsiya qilganlar va bundan men to'g'ri yutdim deb o'ylayman. Sizga bir odamni tavsiya etishim mumkin. U juda
doğru, halal adam. Onun ismi Maximilian Morel. Marsel'de yaşayan Armadır Morel'in oğlu emas mı? Mabada uşa adam. Ha, uşa. Omar akam o'zlari juda ham bir yaxshi bir ustoz bo'lgan barobarida yaxshi xonadon egasi, yaxshi xonadon sohibi, mehmondo'st inson edilar. Biz har zamonda bir bir yo'qlab kirib bo'lsak, shunaqa bir ochiq chehra bilan kutib olardilar. O'zlari kerak bo'lsa, o'zlari ovqat qilib bergan paytlari bo'lgan qozon boshida. Har gastrol ketishi duolarini olardi. Duolarini olib, ustoz yuring, bir aylantirib kelyapti Qozog'istonlari, bir zerikibman, sal toblari ham yo'qdi. Shu havo almashtirsangiz balki yaxshi bo'lib, nihoyat yaxshi bo'lasiz, lekin yo mana qo'ying, siz eson-omon borib keling. Nasib qilsa uchrashamiz. Nasib qilmasa yo'q dedilar. Lekin menga oq yo'l tilab buni. Endi shu keyin gastrolga ketdim. Shuni 2 kun ilk konsertni berdim, 3-chi kun hech qanday o'zimga sig'may ketdim-da, qanaqadir bir dunyoga sig'may ketyapman-da. Qo'shiq aytkim kelmay qoldi. Madam mazzam yo'q dedim. Kasalman. Men ketmasam bo'lmaydi. Yana 3 kunlik konsertimiz bor, konsertlarimiz bor. Qaytib kelganimdan keyin telefon qilib bir Alloh xolos so'rasam deb telefon qildim, telefon orqali gaplashmoqchi bo'ldim. Hech kim ko'tarmadi. Keyin charchagan ekanman, uxlab qolibman-da. Uy telefoni jiringlab qoldi. Shunda uyg'onib telefonni ko'tarsam, Shoir opam Alloh rahmat qilsin shuni ham yig'lab o'zlari xabar berdi, domlangizdan ayrilib qoldi. Qanaqasiga axir 2 kun bo'ldi men. 3 kun bo'ldi. Gaplashdim-ku, yaxshi edilar-ku. Yo'q, shunaqa bo'lib qoldi, ayrilib qoldik. Ha, nasib qildi. Ana shunda nasib qilsa uchrashamiz, nasib qilmasa yo'q degan gaplar miyamga shunday yozilib qolganda shu narsa keldi. Domla hamma narsani mehnat bilan yengardilar. Hamma narsani, dard, g'am, anduh va hokazo mehnat bilan yengardilar-da. O'ta mehnatni toza qiladigan va oxirgacha hech qachon chalaqmaydigan inson edilar. Domla bor mehrlarini shogirdlariga berganlar. Doim bir imtihon topshiramizmi, xursandchilik kun bo'ladimi, yo qanaqadir yig'im bo'ladimi? Uylarga qo'rqmay borardik. Shoir opam shunaqa qo'li shirin ayol edi. Xudo rahmatiga olgan bo'lsin. Men shu ikkita insondan juda ham minnatdorman. Mana Omon akam 2002-yilda o'tgan bo'lsa, Shoir opam yaqinda o'tdilar. Ilon joylari jannatda bo'lsa, men bularni o'zimni ikkinchi ota-onam deb hisoblayman. Juda ham ko'p yaxshilik ko'rdim bu odamlardan. Sinxron dublyaj qilishga shu o'zi televideniyada urinish bo'lgan 7-chi jin filmini shu o'zim bolalikda yaxshi ko'rib ko'rganman-da. Rus tilida doim namoyish qilinardi, chunki o'zbek tilida yo'q edi nusxasi. Shuni niyat qilib, harakat qilib o'zbek tiliga o'girganmiz va Baxtiyor Ixtiyorov o'ynaganlar bosh rolni, shu rolga Omon akani tasdiqlab, shu jamoamiz bilan, ustozlar bilan, Omon aka bilan ishlaganman. Keyin o'sha Qasos va xonim filmida, Zita va Gita filmida birinchi marta Qirol va sher filmi dublyaj qilinganda multfilm, to'liq metrajli multfilm Ahmadli Komoliddin Usmonov ustozimiz televideniyada birinchi sinxron dublyajni yo'lga qo'yib, shu filmni o'zbek tiliga o'girganlar. Shunda o'sha Timon qahramonga Omon aka ovoz berganlar. O'shanda ko'rganman. Voy, bu sherku, qoshliq pompa, qoshliq. Ey, Timon, axir bu kichkinagina sherbachayu, qarab ham yoqimtoy ekanki, bola baqiri hech kimi yo'qqa o'xshaydi. Uni o'zimiz boqib olsak, nima deysan? Esingni yetsan, axir bu sherku, sher, ular bizga o'xshaganlarni kushantasi.
راست ما از خدا کریو. الو کات تو بپ کت دارم. اون دو بچه خوبی خلاده. من خدا تو رو گپ نکه آدم آل دینگ. در واقع او که لجک ده بزن خیمهش میز بوسی هم عجیبی مس. او ما آگان ده او شخصی سیر میز بوسی اما بوماس. حالا افتاد از ما. بوماس هم که کیم دنچ کشیم که من ده دانه افکر. البته اکنون کارگاهی دار. اما نگم حقیقتاً تام معناده پیداگوگ رژیسیور دلر. که رژیسیور صفت ده اکتیور بلند برگه رولی جده هم پخته ایشلر در آمانه کن اوشه نیشت تیاتر ده سپیکتاکل خویگم بسنر اوشه تیاتر جامعاله را هر دایم گیه پرادی که جده هم زور رژیسیور ده آمانه کن یعنی آمانه کن ما دوبلیش ساخسته ایشلرن یعنی بو کت بر افسانه برگه مکتب برگه کوب نمالرده برگه قطنش که هم مزی اوشلرده شو استازدن فقط ارگانش کرده دوبلیج ده قنقه قلش کرده فقط ارگانش کرده فقط اون ارسدن آلش کرده تجیب آلش کرده خلاص بر اوزدارم شاگردلر یتیلیب آب کلرده بنایم کوبچیلیک قمیده مثال چون اینستو تام لگنده که همه شاگردلر برای بر اوز اوز یولیگه چخفیت شده همه اوزن ایجاد بلن اوزن حیات بلن لیکن آمانه که منو نشد جهتلر بارده بو آدمیلیک جهتلر unutvar masdilar. Misol uchun bir esimda bor Angrendan Ohangrana bir qizni etdilar, keldi, o'sha qizimiz ham ozgina muddat ishlab yurdilar. Keyin yana bir shogirdlarini etdilar. Mana eshitib ko'rib, unaqasi yaxshi, ovozi yaxshi. Nimadir bor shu qizda dirdilar, chunki ular ham barib sezardilar o'sha narsani. Chunki yomon ekan o'zlari bilan misol uchun institutda ham o'quv spektakllariga ko'p taklif qilardilar. O'zim ham qiziqib borardim. که آمانه که اوزار وقت سخلانش تو چه رژیسر صفتیم کوب نرسه قویگلر من بارگم من کرگم من اشکه مناسبت لره جده جدیده شی ماتینگی مناسبات، پارتنیورلگی مناسبات، لکن مثلاً شنقا کت استاد بگم بوسلیم، اینستیتوت که 100 لابس تلابلانه چکارگن ل، خازد دوولان تلابلار یل سیوگان سنتکار ل خال کارتیسلر بار دوولان تلابلار نارسته، لکن هیچ بار کبر مامانلی کورمگیم مسوم انسان، چون او تکم تردله، و من یاش لگیم مبلب تروپم، تجربه سز لگیم مبلب تروپم باربر. من رژیسور صفتی مناسبت حرمت بلن مناسبت بولیب اوشه هر بر طلبمگه اغرم مستن احتمال بعضی ده اغرنسیز طلب قویم بولشم ممکن بعضی اکتورلی بخصلشب که چشارده حتی قبول قلشمگیم فکرلارمز شونه که پایت لیم بوگن لیکن آمانه که اونه که مستیلن آمانه که من اوشه بز کورسمزدن مثلا دیلیک اکتا خلق ارتیست چکانه تورت ده وزبکستان ده خزمت کورسد که یعنی ارتیست چکانه نوزه مثلا آمانه که اما اوشه برینچه رخبر بوگن کورسلردن شونچه اکتورلر شونچه فخری اونوانه گن اکتورلرن چخشی نوزه آمانه که اما قنقه دامله ایکن دیگنه کورسد تورت منه اوندن که این جوده کوب موسیقالی درامه چخردلر درامه قاراقالباق کورس‌لر نشکردند، بولار همه از خازر خلق ارتیس‌لر خدمت کورسات کن ارتیس‌لر، بولار همه از ایلم استانیان، اوزبیک ملی تئاتر سنتیه، کینو سنتیه، کت تخص خوشیات کن، بعینگی کنده سنت کردند، شو آمانه لگم خورلر دو اخیان، اخشنا شاگردلر، طلبلر، منشیلر بعین منشندی. سنتکار بود، وزر بود، استاد درجهایی که کوتاهیان انسانlar. لیکن بر نرسه بار که بسیج خشان آمانه که اما منشی بزوچون کیانش لرنا، بزگه بیان سباق لرنا، اکشنا، اوبیت لرنا، هیچ خشان یزمون دن چکار میمیز لایم جای لر جنت دم بوسن، نواهی خزرت لرنا بر یخشی گپ لر بار بغلشان، اشرای وقتور بقا غلی گز سباق. عجب سعادت ایرور قلسه یخشلیک بلا آد دیدلر عمر ازون بر یول اونین ترفه بیگتلر بار اولرده بز بلگین بلمگین آدملردن ترفه ایستالیکلر قلشه بارگم مخومه
berilgan fursatlarni yillarga sovurmaslik. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, Qoraqalpog'iston Respublikasi san'at arbobi, professor Omon Abdurazovdan qolgan madaniy meros hali yana bir necha avlodlarga xizmat qilishi shubhasiz.